Bugun 4-sentyabr kuni butun mamlakatimizda bo'lgani kabi viloyatimizdagi mavjud 568 ta umumta'lim va xususiy maktablarda birinchi qo'ng'iroq tadbirlari va mustaqillik darslari ko'tarinki ruhda tashkillashtirildi. Buxoro viloyati hokimi Botir Zaripov Buxoro shahridagi 1-sonli umumta'lim maktabida yangi o'quv yili boshlanishi munosabati bilan o'tkazilgan Yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiorosidagi ana shunday tadbirda ishtirok etdi. Shuningdek, yurtimizdagi barcha oliy ta'lim muassasalarida ham bugundan yangi o'quv yili boshlandi. Prezidentimiz tashabbusi va rahnamoligida ta'lim tarbiya tizimini rivojlantirish, davlat siyosati darajasiga ko'tarilib, farzandlarimizning jahon andozalariga mos sharoitlarda zamonaviy bilim va kasb-hunarlarni egallashlari, jismoniy va ma'naviy jihatdan yetuk insonlar bo'lib voyaga yetishlarini ta'minlash, ularning qobiliyat va iste'dodi, intellektual salohiyatini ro'yobga chiqarish, yoshlarimiz qalbida ona yurtga sadoqat va fidoilik tuyg'ularini kamol toptirish borasida ulkan ishlar amalga oshirilmoqda. Bu islohotlarni oliy ta'lim tizimida ham kuzatish mumkin. Bugunga kelib yurtimizda yuzlab xorijiy oliygohlarning filiallari tashkil etildi. Oliygohlarning nufuzli xorijiy oliygohlar bilan hamkorlik aloqalari kengaydi. Buxoro davlat universiteti san'atshunoslik fakultetida ham yangi o'quv yili munosabati bilan Yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida 2023-2024 o'quv yiliga talabalarni kutib olish tadbiri bo'lib o'tdi. Unda ustozlar va talabalar ishtirok etishdi. Mana men Buxoro davlat universitetining san'atshunoslik fakultetiga byudjetda, ya'ni grant asosida talabalikka ta'sir etildim. Bugun o'qituvchilarim meni juda ham iliq kutib olishdi. Ular menga barcha yo'l-yo'riqlarni o'rgatishdi. Men hozir guruhdagi kursdoshlarim bilan tanishdim. Ular ham juda ham samimiy ekan. Nasib bo'lsa, kelajakda ular bilan birgalikda 4 yil o'qib, axir bo'lib ketishimizga ko'zim yetyapti va bundan keyin ham muvaffaqiyatlarimni bundan keyin ham to'xtatib qolmayman albatta. Shu menga bergan ishonchni oqlashga harakat qilaman. Tadbirda yangi o'quv yilida oliygohga davlat granti asosida o'qishga qabul qilingan talabalar alohida e'tirof etildi. So'zga chiqqanlar yangi o'quv yilida barcha talabalarga ulkan zafarlar tilashdi. Fakultetning iqtidorli talabalari tomonidan badiiy chiqishlar namoyish etildi.